Endilikda yurtimizda budjetdan quriladigan qiymati 3 milliard so'mdan yuqori bo'lgan ijtimoiy soha obyektlari, ko'p qavatli uy, yirik savdo va sanoat korxonasi, mehmonxona, turizm obyektlari qurilishi ham onlayn nazorat kameralari bilan qamrab olinadi. Joylarda bu borada ishlar tizimli amalga oshirilmoqda. Prezidentimizning 2025-yil 14-aprel kungi qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida davlat nazoratini samarali tashkil qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qurilish, uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida davlat nazoratini kuchaytirish va manfaatlar to'qnashuvining oldini olish, qurilish-montaj ishlarining sifati va loyiha hujjatlariga muvofiqligi va boshqa xizmatlarni ko'rsatish, ulardan foydalanish yuzasidan davlat nazoratini ta'minlashga qaratilgan. Aynan farmonga ko'ra bosqichma-bosqich hududiy inspeksiyalarda qurilish obyektlarini onlayn kuzatish markazi tashkil etilmoqda. Xususan, yaqinda Xorazm viloyatida qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida nazorat qilish inspeksiyasi binosida onlayn kuzatish markazi tashkil qilindi. Onlayn kuzatuv markazi endilikda hozirda Xorazmdagi 100 dan ziyod qurilish obyektlarini 400 dan ziyod kameralar orqali nazorat qilish imkoniyatiga ega bo'ldi. Sir emas, bundan 4-5 yil oldin ayrim qurilish jarayonlarida hali qurilishi tugallanmasdan turib o'pirilib tushgan uylar ham bo'lgan. Bir so'z bilan aytganda 2025-yildan boshlab yangi tizim ishga tushdi va barcha viloyatlarda qurilish jarayonlarining shaffofligini ta'minlashga juda katta ahamiyat berilmoqda. Sun'iy intellektga integratsiya qilingan tizim davlat nazoratini raqamlashtirish, shaffoflikni ta'minlash, inson omilini kamaytirish, korrupsiyani oldini olishda muhim ahamiyatga ega. Hozirda obyektlarimizga o'rnatilib turgan kamera orqali sun'iy intellekt jalb qilingan. Sun'iy intellekt orqali aniqlangan kamchiliklar to'g'ridan-to'g'ri inspektorga boradi va inspektorlarimiz tomonidan yozma ko'rsatmalar berilib, o'z vaqtida bartaraf qilinib kelinmoqda. Bu esa ochiqlikni, shaffoflikni va tezkorlikni raqamlashtirish tizimini joriy etishga yordam beradi. 1-avgustga qadar Xorazm viloyatida qo'shimcha yana 270 ta obyekt kameralar bilan jihozlash va integratsiya qilish rejalashtirilgan. Har bir obyektimiz ro'yxatdan o'tgandan keyin 3 milliarddan ortiq bo'lsa, kameralar bilan jihozlanib, monitoring qilib boriladi. Qurilish obyektlarini onlayn kuzatish markazi tomonidan 680 dan ziyod kamchiliklar aniqlangan va inspektorlar tomonidan yozma ko'rsatmalar berilib, o'z vaqtida bartaraf qilib kelinmoqda. Bu esa ochiqlikni va shaffoflikni ta'minlaydi. Uylar texnik va ekologik standartlarga mosligi, loyiha talablariga javob berishi kerak. Davlat nazoratini amalga oshirishda mobil bodi kamera va maxsus planshetlardan foydalaniladi. Al-Xorazmiy shaharchasi qurilish ishlarida viloyat qurilish va uy-joy kommunal xo'jalik sohasida nazorat hududi inspeksiyasi tomonidan olib borilgan tadbirlarda qurilish jarayonlarining har bir jihatiga katta e'tibor qaratiladi. Xorazm viloyati Urganch tumani Oqariqlar mahallasidagi yangi Al-Xorazmiy massivida buyurtmachi MChJ tomonidan 12 qavatli turar joy majmuasi qurilmoqda. Ayni paytda obyektda qurilish ishlarining sifatli olib borilishi ustidan doimiy nazorat tadbirlari amalga oshirilmoqda. Loyihadan chetga chiqish holatlari aniqlansa, joyda tegishli ko'rsatmalar berilib, joyda bartaraf qilinmoqda. Prezidentimizning PF 66-sonli farmonida belgilab berilgan vazifalarga muvofiq ushbu qurilish obyekti ham onlayn kuzatuv kameralari bilan to'liq qamrab olingan bo'lib, inspeksiyaning onlayn kuzatuv markaziga ulangan va qurilish obyektimiz doimiy nazoratga olingan. Bu loyihamizda obyektimizning onlayn kuzatuv tizimiga ulangan bo'lib, Xorazm viloyati qurilish va uy-joy xo'jaligi sohasida nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan alohida nazorat ishlari olib borilmoqda. Inspeksiyaning xodimlari tomonidan olib borilayotgan me'yoriy belgilangan ishlarida biz xursandmiz. Chunki qurilish davomida olib borilayotgan ishlarning hozirgi birgalikda kamchiliklarni bartaraf qilib olib borilishimiz biz uchun juda ham muhimdir. Chunki binolarning qurilishi va sifatli bo'lishi uzoq muddat aholiga Xorazm viloyati Urganch shahridagi qurilayotgan binolardan boshqacha bir qurilish bo'lishi uchun bu ish biz uchun juda ham muhimdir. Imoratlar, inshootlar sifatli, zamonaviy, bular texnik jihatdan o'ta mukammal va zamonaviy arxitekturamizga mos ravishda qurilish olib borilmoqda. Endi qurilish ko'lami haqiqatan ham juda katta. 15-20 yil burunlar avval bizga ish bo'lmaganday bo'lib tuyulib turibdi. Hozirgi vaqtda shu prezidentimizga rahmat, bu ishlarni bir turtki berib, hozir O'zbekistonni butun dunyoga tanitib boryapti. Hozir nafaqat bizning viloyatimizda, balki butun respublikamizda misli ko'rilmagan inshootlar qurilish, hamma odamlar rahmat deyapti ko'ribdi. Qurilish sohasi bundan
8-9 yil burun oqsoqlanib qolgan denadi-da. Bir baland imoratlarni ko'rmaganmiz-da. Xuddiki bizning xalqimiz bunday ishni qilib bilmagandek tuyular edi-da. O'zi Xorazmda 4-5 qavatli binodan ortiqchasini qurish bo'lmaydi degan ayrim yerlarda shu gaplar bo'ldiki, buni qurish taqiqlandi. Shu vaqtlarda men o'zim ham ishlaganman. Xuddiki biz zamonaviy baland inshootlarni qura olmaydi bizni quruvchilar degandek fikrga kelar edi odamlardan. Mana qilsa bo'lar ekan. Prezidentimiz bunga katta yo'l ochib berdi. Xorazmda bugun hattoki 16 qavatli binolar ham qurilib turibdi. Men o'ylayman, bundan ham baland binolar bo'ladi. Davlatimiz hozir juda katta yutuqlarga erishib, qurilish sohasida oldingi qatorga turibdi desak ham hech xato qilmagan bo'laman. Prezidentimizga rahmat. Bunday katta ishlarni qilishga bizga yo'l ochib berdi. Imkoniyat yaratib berdi. Mana hozir shu qurilishlar gurkirab o'sishi bilan birgalikda buni nazorat ham juda aniq olib borilyapti. Sifat nazorat ham o'z o'rnida. Mana onlayn kuzatuv ostida qurilayotgan binolarni ko'rib o'tirib bilan nazoratini jamoatchilik ham hozir o'zi nazorat olib boryapti-da. Hech qanday inson omilisiz sun'iy intellekt vositasida qurilish sifati nazorat qilinmoqda. Bu juda ham katta yutuq deb o'ylayman. Quruvchilarimizga bir ishlash imkoniyati yaratildi desak ham bo'ladi. Hali bu erishib turgan muvaffaqiyatlarimiz hali bir boshlanishi deb o'ylayman-da. Hali bundan keyin 15, 20, 25 qavatli binolarni qurish hech ajablanadigan joyi qolmaydi deb o'ylayman-da. Bugungi kunda buni ishlash uchun hammani kuch-quvvat ham yetarli, resurslar ham yetadi, texnik jihatdan ilm ham, bilimimiz ham yetadi deb o'ylayman. Xullas, har bir uy xavfsiz va mustahkam bo'lishi shart. Qurilish sohasidagi islohotlar aynan ana shu boradagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqishda muhim ahamiyatga ega.